Assalomu alaykum. Sigir ishqibozlari bormi mana? Uchi boshli akalar. 40ini ichida qochgan uchi boshli bola semental. Sementalni bolasi akalar. Qonigacha tekshirib olasizlar. Otasi semental. Bolasini olib kelgan. Bolasi ham pachka akalar. 100 tala semental. Hozir 2 oylik bo'ldi. Mana. Orqalari ham dahshatidan. Arqa oldiga tortgan. Bola 100 tala xudo xolasa semental. Sementalga qo'yilgan akalar. Mana. Mana u enasi akalar. Birinchi tug'ishi xudo xolasa qo'yilganiga mana xudo xolasa 1 oylik bo'lib qoldi. 7-da 1 oylik bo'lgan. 7-kuni 1 oylik bo'lar ekan akalar. Rasm talab bo'libdi, hozir Novvosda ham rasmlari bor, videolari bor. Tashlab qo'yaman, rasmlari bor, tashlab qo'yaman. Keyingisiga shvedga qo'yilgan akalar. Torting yoqqa. Mana bolachasi akalar. Bara. To'g'ri, to'g'ri. Qo'ylar sotiladigan variant akalar. Uchi boshli. Xudo xolasa. Undan keyin talab bo'lmadi. Inshaalloh qochib qoldi. 7-da 1 oylik bo'lar ekan akalar. Molni bo'ylari akalar 120 dan baland. 20 ga olaverasizlar, yengil 120 dan baland. Mana katta molli basu, lekin bolasi tagida ham yuribdi. Zarilida 5 litr sut zaril bo'lsa, 6 litr, 7 litr baylab turib bolasini sog'ib olyapmiz. Bo'lmasa shu bolasi yemayapti akalar. Bola 100 tala semental akalar. U qo'yiladi, sotiladi akalar.